Mana yangi fason uloqchi etigimiz ham bitdi. Uloqchi o'tiydi, bitgan holatini ham ko'rsataman dedim. Mana gotoviy holati. Ko'kpar etigimiz, fabrishniy 2 siloy qalin teri, mana ichlarigacha 2 siloy qalin teri. Stilkalari ham fabrishniy chipirak. Uzangi zashniylari bor. Remenlari ham qalin fabrishniy teridan qo'yilgan mana. Podoshlari fabrishniy chipirak, 2 siloy o'ta qalin. Miqlari ham 2 siloydan urilgan mana. Zakatnoy ko'kpar etigimiz. Brendimiz Mustang Uz Marg'ilon. Mustang Uz Marg'ilon. Uloqchi akalar xizmat bo'lsa bemalol uloqchi polvon akalarga polvon o'tinglardi. O'tiydi erkagini mana tikib qo'ydik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, shunaqa uloqchi etiklar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Manzillarimiz O'zbekiston Marg'ilon. O'zbekiston Marg'ilon. Xizmat bo'lsa bemalol profildagi WhatsApp nomerlarimizga chiqib aloqaga chiqishlari ham mumkin.